O'zi qaysi mashinalarni ochsa bo'ladi, qaysilarini ochib bo'lmaydi? Umuman qaysilarini ocha olmagansiz? Hamma mashinani ochsa bo'ladi. Elektrlarni ham. Qaysar odam mashinasini ochish qiyin. U qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar. Ishlagingiz kelmay qolmay, misol uchun siz nimadir ish qilasiz. Siz o'zingiz ishingizni ustasisiz. Sizni ishingizga aralashsa kimdir kelib turib, unaqa bo'lmaydimi? Bunaqa qilmaysan, bunaqa qilsang, bunaqa bo'ladi desa, siz qilgingiz keladimi bu ishni? Yo'q. Ana. Mana qilgim kelmay qoladi. Farqi yo'q, u bilan $100 kelishganmanmi? Har doim muomala yutadi-da. Telefon qilib, assalomu alaykum, chiroyli muomala bilan. Mana shuncha pulim bor edi yoki mana shuncha mablag'im bor edi yoki pulim yo'q edi. Haqiqatan aldamasdan etsa, chiroyli muomala bilan yig'lamtirmaymiz. Borib shundan hal qilib ketamiz. Xudo qo'ysa. Borgandan keyin pulga kelishganmiz. Unaqa, bunaqa deb ana pisand qilmasdan deydimi, nima deydi? Shu muomala qilmasdan qanaqadir anaqa gaplashsa, agar shu puliga kelishganman-ku degan ma'noda istalgan muomalani qilishadi. Agar shu insonni ishini bitirib ochib ketsangiz, u odam o'rganadi boshqa ustalarga ham shunaqa gapirish mumkin ekan deydi. Agar bitirmasdan ketsangiz, boshqa ustaga keladi, barga ishini bitirish kerak. U insonga o'sha boshqacha muomala qiladi, bu ham ketib qolmasin deb. Kecha ham mana misol uchun bordim. Как положено, kechik payt uni videosini yaqinda qo'yaman. Bordim. Shu chaqirgan inson ozgina ichgan ekanlar. Bordim, o'zi yoqmadi, men unaqa payt ochmayman. 100% o'zimniki deyaptilar. Unaqa paytda ochmaganimiz ma'qul. Stres sezdim, bilinadi o'zi. Bilinadi. Emasligi bilinadi. Endi tushunishim bo'yicha davernisda o'zlariniki tushunishim bo'yicha men aytdim, "Aka, to'g'ri tushuning" dedim. "Hozir meni yomon ko'rasiz" dedim. "Ochaman" dedim. "Hozir haydagisi kelib qoladi" dedim. "O'zingiz mashinangiz" dedim. "Ertaga" dedim, "haydab chiqib ketsangiz" dedim. "Undan og'ir narsa bo'lishi mumkin" dedim. "Qo'ying" dedim, "siz bilan mashta xayrlashaylik" dedim. "Mana bugun telefon qilib, ukam yaxshi ham ochib bermabsan, hammasi kecha haydirdim" dedim.